assalomu alaykum bugungi videomiz orqali sizlar bilan epptop imtihoni testlaridan yana birini tahlil qilamiz bundan oldin ham epp top haqida bitta Albat, Uham, -e test chiqarganman albatta uni ko'rmagan bo'lsangiz ko'ring u ham deyarli tushishi aniq bo'lgan testlardan biri hisoblanadi albatta sizlar uchun foydali bo'lyapti degan umiddaman agar foydali bo'layotgan bo'lsa videoga like bosib komentariyalar yozib qoldiring va kanalga a'zo bo'lishni unutmang yaqin do'stlaringizga yuboring qani unda biz videoni boshlaymiz testimizni boshlaymiz birinchi o'rinda uni shartini o'qib chiqamiz shartida birinchidan ikkinchi testgacha bo'lganlarni pogo tamann tanona munjagl ko'rishishyo quyidagi rasmni ko'rib to'g'ri so'z yoki gapni tanlang deb aytilibdi rasmga yaxshilab qaraymiz rasmda kishi zinadan yuqoriga ko'tarilayotgani tasvirlanibdi demak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisi kedanil silgo ismnida zinani supuryapti bu yerda supuryapti tasvirlanmagan ikkinchisi kedanil nerio kago ismlida zinadan tushib ketyapti zinadan bu tushib ketayotgani yo'q uchinchisi kedanil takko ismlida zinani artyapti yo'q to'rtinchisi kedanal ulaa zinadan ko'tarilib boryapti ullaqada ko'tarilib bormoq goida hozirgi zamon davomiyligi bo'lib zinadan ko'tarilib ketyapti javobimiz to'g'ri keladi ikkinchi rasmni yaxshilab qaraymiz ikkinchi rasmda rozетка rasmi berilibdi demak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisi sonpungi ventilyator konsenti rozetka svichi vicluchate eokon konditsioner demak o'z us o'zidan javob ikkinchi variant ya'ni konsenti javobimiz to'g'ri bo'ladi uchdan to'rtgacha bo'lganlarni quyidagi savollarga javob bering deyilibdi uchinchisida savolimiz yo'qolib qolibdi savolida e shu so'z bilan o'xshash bo'lgan so'zni tanlang deb beriladigan bo'lishi kerak edi demak pokparada portlamoq demak shunga e, o'xshash so'zni biz variantlar ichidan topishimiz kerak birinchisi torjida yiqilmoq tojida portlamoq pudichida to'qnashib ketmoq pajida tushib qolmoq demak javobimiz tojida ikkinchi variant to'g'ri keladi to'rtinchi testimiz tam tanova nin kosin kangeika quyidagi so'z bilan aloqasi bor narsa nima demak shu so'zlarga aloqador bo'lgan so'zni topishimiz kerak so'zlarni o'qib chiqamiz birinchisi hakkyo veysa kohyang va maktab firma vatan hojatxona demak shularga aloqador bo'lgan so'zni topishimiz kerak pastda o'qib ko'ramiz kollida chalinmoq yoki vaqtlarga nisbatan ketmoq u faqatgina vaqtlarga nisbatan ketmoq bo'lib ishlatilishi mumkin shinchonhada ariza qilmoq ogida buzmoq ya'ni qoidani buzmoq buzmoq ya'ni rioya qilmaslik ma'nosida tanyoda borib kelmoq demak tanyoda fe'limiz to'g'ri keladi hakke tanyoda tanyodataoda tanyoda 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 bo'lib shu so'zlarimiz ortidan tanyoda fe'lini ishlatishimiz mumkinligi sababli to'g'ri javob to'rt bo'ladi beshdan sakkizgacha pinkane trokal kajang almajin majin gosil kois demak bo'sh joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang deb aytilibdi demak o'qib chiqamiz. potong hoe kaji. hamnida. hamnida. chiqamizmen odatda ishdan qaytgandan keyin uyda kechqurnlikni qilib tunda 11 gacha koreys tilini o'qiyman ya'ni o'rganaman nima nimadir bugun charchaganim sababli erta uxlamoqchiman variantlarni ko'rib chiqamiz kreso shuning uchun krigo va kronde, lekin kromo unday bo'lsa demak bu yerda kronde, lekin so'zimiz to'g'ri keladi agarda siz bunaqa testlarni topishda işte qiynalayotgan bo'lsangiz har bir ta so'zni shu bo'sh joyga qo'yib ko'ring, o'zi o'z uz, o'zidan uz tarjimasi eng to'g'ri keladiganini topa olishingiz mumkin bo'ladi

Kyoda yoqmoq demak kyoda o'zakdan e, grammatikalar ishlatilibdi biz bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa e, grammatikalar bilan ekan e, kyogo yoqib yoqib ishlaydigan paytimiz ko'p Kyomyon yoqsa ishlaydigan paytimiz ko'p kyogona yoqish yoki ishlaydigan paytimiz ko'p e, kyo yoqish uchun ishlaydigan paytimiz ko'p demak o'z uz o'zidan ko variantini olamiz ya'ni yoqib Uh, ventilyator yoki konditsionerni yoqib ishlaydigan paytlarimiz ko bo'lib birinchi variantimiz to'g'ri keladi miyon imyon nima nimadir sa sam sangiz degan grammatika kona yoki ryogo ryogo ish uchun degan grammatika hisoblanadi de. uh, demak tushunarli bo'lsa yettinchi testga o'tamiz yettinchisi pangi tuga go pogi nonimadir uh, rl hago ago s kakkao xona ikkita bo'lib oshxonasi keng namadirni qidiryapmiz metro bekatiga be yaqin bo'lsa yaxshi bo'lardi demak nimani qidirishyapti chip uy hakko maktab ıı, cha mashina hvesa firma demak puok puok xona va puokga e'tibor beramiz

ota onam bir hafta davomida koreyada bo'lib bugun vatanlariga qaytib ketishdi shuning uchun ota onamni nnimadir qilish uchun e aeroportga borib keldim o'qib uh, uh, ko'ramiz pasta variantlarda uh, senga qada o'ylamoq fikrlamoq pangmunhada tashrif buyurmoq peunhada kuzatib qo'ymoq kuzatmoq c taklif qilmoq ro ro gani ish uchun degan grammatika hisoblanadi uh, shunda peun haro bo'ladigan bo'lsa kuzatib qo'ygani yoki yoki kuzatib qo'yish uchun bo'lib tarjima qilinadi va shu uh, variantimiz to'g'ri keladi Uh, yana bir bor aytaman agar bunaqa qi testlarda qiynaladigan bo'lsangiz uh, kerak bo'lsa har bitta variantni qo'yib ko'rib tarjima qilib ko'ring o'shanda eng to'g'ri keladigan so'zni topishingiz mumkin bo'ladi to'qqizdan o'n ikkigacha bo'lgan testlarimizda quyidagi uh, savollarga javob bering deyilibdi savolni demak birinchi savolni o'qib ko'ramiz savolda i saramechi bu odamning lavozimi nima demak bu odamni lavozimini topishimiz kerak rasmga yaxshilab e'tibor beramiz va eng birinchi e'tibor beradigan narsamiz bu lavozim bo'lishi kerak uh, o'qib ko'ramiz chongjesong chongjeson demak chongjesong boshliq demak buni lavozimi kvajang ekan pastda yongob savdo sotiq bo'limi uh, undan um, keyin qandaydir joy nomlari shahar shahar viloyat nomlari va telefon raqamlari bor ekan demak variantlarni o'qamiz o'qib ko'ramiz usan mulsan imnida, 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 imnida. demak bu yerda lavozim kvajang bo'lib uchinchi variantimiz to'g'ri keladi o'ninchi test e? demak shartini ko'ramiz savolini e? tishimnika demak bu znak ya'ni bu belgi nima ma'noni bildiradi nima ma'noda deb savol beribdi rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda mashinani rasmi va chonyong maxsus degan so'z ya'ni mashinalar uchun maxsus degan belgini berilibdi variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisi chajongoman kirimnida faqatgina velosiped qatnaydigan yo'l debdi yo'q tanin posi avtobusga chiqadigan joy yo'q kecharil tanin kosnida poyezdga chiqadigan joy yo'q chadung chaman taninin kirimnida faqatgina mashina qatnaydigan yo'l demak e, faqatgina mashina qatnashi mumkin degan znak bo'lgani uchun e, to'rtinchi variantimiz to'g'ri hisoblanadi 11-testimiz. Pohogu o'n birinchi testimiz micha ro michagyon xyonxoe texan himoya vositalarini taqmaslik holatlari haqida tushuntirish to'g'ri narsa nima deb savol berilibdi demak e, ko'rib chiqamiz poxugu michagon xonan e, himoya vositalarini taqmaslik holati ta. demak diagramma shaklida berilibdi diagrammani yaxshilab ko'rib chiqamiz birinchisida e, demak bunda e, protsентlarga ham yaxshilab e'tibor berishimiz kerak birinchisi andjon murl sijannim xavfsizlik bosh kiyimini kiymaslik o'n besh protsent andjon farl shinjiannim xavfsizlik etigini kiymaslik yigirma foiz kvimagerl hajannim ichki quloq himoyagichlarni kiymaslik yigirma yetti foiz maskali s maskani taqmaslik o'ttiz sakkiz foiz diaгgrammani yaxshilab ko'rib chiqib foizlarga e'tibor bergandan keyin pastdagi variantlarni o'qib chiqamiz birinchisi anjona shinja kismlida xavfsizlik etigini kiymaslik holati ikkinchi bo'lib eng ko'pi demak xavfsizlik etigini kiymaslik e, ko'rib chiqamiz xavfsizlik etigini kiymaslik yigirma foiz bilan ikkinchi o'rinni egallamaydi ikkinchi o'rinda bu yigirma yetti foiz ya'ni ichki iç, quloq himoyagichlarini taqmaslik kiradi demak birinchi variantimiz xato ikkinchi variantga qaraymiz xavfsizlik bosh kiyimini kiymaslik holati yarimdan ko'p yarimdan ko'p bu yerda yarimdan ko'p bizda berilmagan yarimdan ko'p bo'lsa ellik foizdan yuqori bo'lishi kerak bu yerda xavfsizlik bosh kiyimini kiymaslik holati o'n besh foiz xolos uchinchi variantimizxavfsizlik bosh kiyimiga qaraganda maskani kiymaslik holati yana ham ko'p demak yaxshilab e'tibor beramiz xavfsizlik bosh kiyimi o'n besh prosent maskani toqmaslik holati o'ttiz sakkiz foiz bilan rostdan ham xavfsizlik bosh kiyimini kiymaslikka qaraganda baland demak to'g'ri javobimiz uch bo'libdi to'rtni ham o'qib ko'ramiz qiib ko'ramizichki quloq himoyagichlarni taqmaslik holati eng kami debdi buyerda u yigirma yetti foiz undan pastda o'n besh foiz ham bor shuning uchun bu to'g'ri kelmaydi o'n ikkinchi testimiz quyidagi ma'lumotlar haqida tushuntirish to'g'ri narsani tanlang ya'ni tog to'g'ri narsa nima deb savol berilibdi demak yaxshilab ko'rib chiqamiz pangmulgan kallam anne A, muzeyni tomosha qilish haqida ma'lumot A, shigan shigan vaqti ojon oshi touy shi puto, ohu, vaqtlar abeddan oldin to'qqizdan abeddan keyin oltigacha abeddan keyin faqatgina soat beshgacha kirish o'zi to'qqizdan oltigacha bo'lsada soat beshgacha kirish kerak ekan to'lovi yogomi uch ming von o'n kishidan ko'p bo'lsa ikki ming besh yuz von bo'lara ekan demak besh yuz von skidka qilib berilar ekan qachonki o'n kishidan ko'proq odam bo'lsa pasa yaxshilab o'qib ko'ramiz meju xayoirina har hafta seshanba kuni dam olinadi chongmun ap chumnida bosh darvoza oldida o'sha ma'lumotlar joyidan tekinga ma'lumotlar qo'llanmasi ya'ni ma'lumotlar xaritasini beriladi deb aytilibdi demak variantlarga yuzlanamiz birinchi variantimizda pangmul ganil kollam aromyon 오후 6시까지 도착해야 합니다. muzeyni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz abeddan keyin soat oltigacha yetib kelishingiz kerak deyilibdi yo'q bu yerda abetddan keyin soat beshgacha kirishingiz kerak deb aytildi demak birinchi variantimiz xato ikkinchisiseshanbada muzeyni tomosha qilolmaysiz deyilibdi demak eng pastida biz o'qidikmhar hafta seshanba kuni dam olinadi demak dam olinadigan bo'lsa siz tomosha qilolmaysiz to'g'ri variantimiz shu ikkinchi variant bo'ladi uchinchisini ham o'qib ko'ramiz taslot saram isangimyon isangyon besh kishidan ko'p bo'lsangiz muzeyni arzonroq tomosha qila olasiz bu yerda besh kishidan ko'proq bo'lsangiz emas o'n kishidan ko'proq bo'lsangiz ikki ming besh yuz o'n deyishdi işte. demak bu variantimiz ham xato to'rtinchisi hamnida muzeyni o'sha ma'lumotlar qo'llanmasi ma'lumotlar xaritasini o'sha bosh darvoza oldidagi ma'lumotlar joyidan sotib olishingiz kerak bu yerda sotib olishingiz kerak emas muryoro anne chumnida muortekinga beradi deb aytishdi demak eng to'g'ri javobimiz bizda ikkinchi variant bo'lib seshanbada muzeyni tomosha qila olmaysiz varianti to'g'ri keladi 13-dan 14 gacha bo'lganlarni pinkane trokal kajang almajin almain ko deb aytilibdi demak bu joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang deyilibdi 13-sini o'qib ko'ramiz hangogoenin nupmaa panmari smnida chashinpoda naapanmar nida koreys tilida hurmat gap bilan sansrab gapirish bor o'ziga qaraganda yoshi katta odamlarga yani hurmat gapdan nima nimadir yoshi kichkina odamlarga panmal, panmaai sansrab gapirish yarim talab gapirishdan foydalaniladi va variantlarni o'qib ko'ramiz peugo o'rganib sayong hago foydalanib sayon harogo foydalanish uchun peuryogo o'rganish uchun demak sayong hago variantini qo'yib ko'ramiz foydalanib e, ya'ni e, yosh kattalarga no hurmat kapdan foydalanib yoshi kichkinalarga panmalia yani, sansirab gapirishdan foydalanadi foydalaniladi e, agarda bunaqa so'zlarni e, bunaqa test topishda qiynaladigan bo'lsangiz e, aytganimdek har bittasini o'rni o'rnida qo'yib ko'ring e, shunda sizga aniq variant chiqishi mumkin demak o'n to'rtinchi testimiz

ta'mirlamoqchi bo'lsangiz yeban haromyan oldini olmoqchi bo'lsangiz demak suriy hesoni qo'yib ko'ramiz asboblarni tez tez tekshirib turishingiz kerak buzilgan asbob bo'lsa albatta tamirlab foydalan foydalansangizgina xavfsiz bo'lib demak birinchi javobimiz to'g'ri kelar ekan 15 dan 16 gacha bo'lgan testlarimiz kiril yo'q. quyidagi matnni o'qib nima haqida matnligini tanlang deyilibdi 15 beshinchini o'qib ko'ramiz. kedan esa palmogul isa keso ko'ramizkecha zinadan yiqilib oyoq to'pog'imni shikastlab oldim doktor ustozdan ya'ni doktordan davolanishni olib dorini ham retsept qilib oldim retsept qilib berdilar deb aytilibdi de. demak nima haqida matn matn nima haqida ketayotganini topishimiz kerak birinchisi yakuk apteka vesa firma piyongvon kasalxona hakkyo maktab demak o'z uz o'zidan ko'rinib turibdiki pyongvon variantimiz to'g'ri keladi o'n oltinchi testimiz chonon hanggon 그래서 시간 있을 때마다 집에서 혼자 공부합니다. 드라마를 좋아해서 한국 드라마를 보면서 한국어를 공부합니다. 다지마세요 매일 가르칠 노력하는 스니커 클레만. 노력해 겐 ishlashim sababli o'qigani vaqtim unchalik yo'q shuning uchun har vaqtim bo'lgan paytda uyda yolg'iz o'qiyman o'rganaman seriallarni yaxshi ko'rishim sababli korey seriallarini ko'rib koreys tilini o'rganaman deb aytilibdi demak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchi variantimiz hanggo sento vichi koreys tili o'quv markazini joylashishi haqida debdi yo'q hango kunbuk pangbob koreys tili o'qishini usuli demak usuli javob to'g'ri kelyapti nimagaki bu koreys tilini o'rganayotgan paytda yolg'iz o'rganishini aytibdi va seriallarni yaxshi ko'rishi sababli seriallarni ko'rib o'rganishni aytayotgani sababli ikkinchi variantimiz bizda to'g'ri keladi uchinchi variantni ham o'qib ko'ramiz koreys tili imtihon haqida ma'lumot yo'q bu yerda hech qanday imtihon haqida ma'lumot ketgani yo'q to'rtinchisi koreys tili darsini dasturi haqida koreys tili dasturi haqida yo'q bizga eng to'g'ri keladigani ikkinchi variantimiz koreys tili o'qish haqida ma'lumot koreys tili o'qish usuli haqida gap ketdi o'n yettidan o'n sakkizgacha bo'lgan testlarimiz quyidagi matnni o'qib mazmuni bilan bir xil narsani tanlang deb aytilibdi demak o' yettinchi testimizni o'qib ko'ramiz b 어, 보통, 출근 시간이 9시입니다. 그렇지만, 업무 시작 시간 10분 전까지는 회사에 도착하는 것이 좋습니다. 그러면, 일을 시작하기 전에 업무 준비를 미리 할수 있습니다. 점심은 보통 12시에서 1시 사이에 먹습니다. 퇴근 시간은 대개 음, 6시, 6시쯤이지만, 야근을 어, 하는 경우도 가끔 있습니다. demak tarjimasi e, deyarli ko'pchilik e, koreys firmalari odatda ishga borish vaqtlari soat to'qqizda lekin ish boshlanishdan oldin o'n minut oldindan e, firmaga yetib borish bu yaxshi deyilibdi shunday e, bo'lsa ishga ishni boshlashdan oldin ishga tayyorgarlikni oldindan qila olishingiz mumkin abed odatda o'n ikkidan birgacha oralig'ida yeyiladi qilinadi e, va ishdan qaytish vaqti odatda tegi odatda degani odatda soat olti oltilarda lekin tungi smenada ishlash holatlari ham ba'zan bor deb aytilibdi de. demak variantlarni ko'rib chiqamiz birinchi variantimiz yagni yagini simion, tge, yosu, şey, tge, namnida tungi smena ishi bo'lsa odatda soat oltida ishdan qaytiladi yo'q o'zi oltida tugaydi undan keyin tungi smena ishlanadi birinchi variantimiz xato chomshim hanchi hanshi shijak temnida abed vaqti odatda birdan boshlanadi yo'q bu yerda chomshimin moksimnida abed vaqti odatda o'n ikkidan birgacha oralig'ida yeyiladi debdi bu yerda esa birdan boshlab yeyishni boshlanadi debdi demak xato bu ham uchinchisi odatda ishga borish vaqtiga aniq aniqaniq degani aniq qilib yetib borish yaxshi yo'q bu yerda ishga borish vaqti to'qqiz bo'lsa o'n minut oldinroq borib turib ishga tayyorgarlik ko'rish yaxshi deb aytildi demak uch ham xato to'rtinchisini o'qib ko'ramiz gkoreys firmalarida odatda soat to'qqizda ishni boshlashadi deb aytilibdi demak biz uchun rostdan ham to'qqizda boshlangani uchun eng to'g'ri javob to'rt bo'lib to'g'ri javobimiz to'rt bo'lar ekan 온사크신시스템 마스. 제주도는 한국의 남쪽에 있는 화산섬입니다. 아름다운 자연환경과 독특한 문화로 외국인에게도 유명합니다. 제주도에서는 바다와 산을 함께 볼수 있고 옛날 제주도 사람들의 생활을 알수 있는 민속촌과 박물관도 있습니다. 한국에서 가장 따뜻한 곳이어서 겨울에도 제주도를 찾는 사람들이 많습니다. tarjimasi chejudo koreyaning janubiy tomonidagi vulqonli orol hisoblanadi go'zal tabiat muhiti tabiat tabiiy atrof muhiti tabiat atrof muhiti va o'ziga xos madaniyati orqali chet elliklarga ham mashhur chejudoda dengiz va tog'larini birga ko'rish mumkin bo'lgan joy bo'lib qadimgi chejudo odamlarini hayotini ham bilish mumkin bo'lgan qadimiy qishloqlari va muzeylari ham bor koreyada eng iliq joy bo'lgani sababli qishda ham chejudoni qidirib keladigan odamlar ko'p deb aytilibdi demak variantlarni o'qib ko'ramiz ho'p birinchi variantimiz chejudoni chalmko'shiida chejudo chet elliklar yaxshi bilmaydigan joy yo'q bu yerda ikkinchi qatorimizni yaxshilab qarasangiz chet elliklarga ham mashhur ya'ni ko'p kishi qidirib keladi deb aytildi demak birinchi variantimiz xato ikkinchisi chejudoni kyoredo yoxeng hagi chol koshiida chejudo qishda ham sayohat qilish uchun yaxshi joy demak eng oxirgi gapga e'tibor beramiz chejudo juda yam issiq bo'lgani uchun qishda ham sayohatchilar o'sha chet elliklar qidirib boradi ko'p odam boradi deb aytildi demak ikkinchi variantimiz to'g'ri kelyapti uchinchi variantni ham o'qib ko'ramiz cheu tog'ni ko'rish qiyin yo'q bu yerda dengiz bilan tog'ni birgalikda ko'rish ham mumkin deb aytildi to'rtinchi variantimiz chejyudoe munhanin tarin hanguk chyokva kasinida chejyudoning madaniyati boshqa koreys o'sha hududlari koreya hududlari bilan bir xil o'xshash yo'q bu yerda o'ziga xos deb aytildi demak eng to'g'ri kelgan javobimiz ikkinchi variant bo'lib chejyudoga qishda ham sayohat qilish uchun yaxshi joy bo'lib to'g'ri kelar ekan o'n to'qqizdan yigirmha yigirmagacha bo'lgan testlarimiz tam solone almainovekosh deb aytilibdi quyidagi tushuntirishga to'g'ri so'zni tanlang demak tushuntirish beriladi biz shunga to'g'ri keladigan bir so'zni topishimiz kerak variantni o'qib ko'ramiz kattin chikchang eso hamke irann saramiranin tsroso toachasaramiida bir xil ish joyida birga ishlaydigan odam bo'lib ishlash paytida o'zaro yordam berish kerak bo'lgan odam demak bu qanday kishiligini va qanday so'zga to'g'ri kelishini topishimiz kerak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchi variantimiz toyo hamkasb demak hamkasbingiz bilan bir xil ish joyida ishlashingiz mumkin va bir biringizga yordam berishingiz ham kerak demak to'g'ri javobimiz bir to'g'ri kelyapti ikkinchisi esa fir firma firma bu odam emas hoching atalish bu ham oddiy atalish kishi kishini bildirmaydi chuin ega xo'jayin ega xo'jayin siz bilan bir xil vazifada bir xil joyda ishlab bir biriga yordam bermaydi demak bizda eng to'g'ri keladigan so'zimiz birinchisi hamkasb bo'lib to'g'ri keladi ega xo'jayin ham to'g'ri kelishi mumkin lekin undan bizga yaqinroq javob hamkasb bo'lgani uchun birinchi javobimiz to'g'ri bo'ladi yigirmanchi testimiz iranin chiganil imis kosrot ishlayotgan vaqtini bildirib ish shartnomasini qilayotgan paytda ishchi o'sha standart qoidalarga asoslanibga qarab oldindan belgilab qo'yiladi deb aytilibdi demak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisiish vaqti demak ishlash vaqtini bildirib deb aytgan sababli birinchi variantimiz to'g'ri keladi qolganlarni ham o'qib ko'ramiz omuneyo ish mazmuni yo'q changso ishga kirish joyi ish joyi kiyakkiygan shartnoma muddati demak eng to'g'ri keladigan variant emas, bu birinchi variant bo'ladi qimmatli vaqtingizni zoyga ketkazmaslik uchun videoni iloji boricha <laughs> qisqaroq olishga harakat qildim o'ylaymanki bu video ham siz uchun foydali bo'ldi xayr salomat bo'ling